Cancel oldu. Bunu orta az kaçıyor. Bizim tayağı yiyip kaldım. Cancel şu su içten çıktı. Boşladı. Şu. Oyağım yatar maaşıdan çilep dayladı. Aşağıdan kiyin. Dayladık bizler. Yaş kızcalar da hapkilerdi. Yaş kızcalar hamması o. Hay biz adam ne an yaşayamız gerek? Biz adam avukat yaşayamız gerek. Bitti bu pulu varlar yaşayabilir mi bu dünyada? İşlese işlemese kızlardan 15 binden 20 binden pulunu ala geçke. Aka! Biz adam Uzbek ayalımız. Biz adam karhanaga işbirse işleyimiz. Bana şu kançıklardan zor işleyemem. Ayol karı bu zaman. Holat yuzasidan hozirgi kunda tuman ichki ishlar bo'limi mas'ul xodimlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilyapti. Mana ishchi guruh tuzilib, ularni bugunning o'zida mana ishga joylashtirish choralarini, shu bilan birga uy-joy muammolari ham bor ekan, shu uy-joy muammolarini hal qilishga men o'zim shuni nazoratga olaman. Samarqand tumanida ayollarni do'pposlagan erkaklar tasviri ijtimoiy tarmoqlarda tarqab, katta rezonans keltirib chiqardi. Ayniqsa berilgan zarbalar oqibatida o'zidan ketib qolgan ayol ustida turgan norasida go'dak tasviri ko'pchilikning jumbushga kelishiga sabab bo'ldi. Kun.uz voqealar qanday ro'y bergani xususida jurnalistik surishtiruv o'tkazdi. Mana shu turargoh, avtoturargoh Qarshi shahriga qatnovchi yengil taksilarning turargohi voqea bevosita mana shu yerda bo'lgan. Ko'rinib turgan mana shu yo'l M37A yo'li bo'lib turib, Pasarg'om tumaniga olib boradi. Mana shu yerda o'sha brigadir deb ataladigan o'sha gazelda egalari uzoq qishloqlardan mardikor ayollarni bir kunlik ish bilan, vaqtinchalik ish bilan ta'minlash uchun yig'ib kelib tushirib, kechqurun yana olib ketar ekan. Bu stanka mana orqa tomonda mana do'konni ko'rib tursa, yaqinda yong'in bo'ldi, bu haqida Kun.uz saytida xabar ham chiqargandik. Opa singillardan biri tayoq yeb, o'sha gazelchilardan tayoq yeb, qornlariga tepilib so'yib qolgan joyi ham bevosita mana shu yerda joylashgan M37A yo'lining yoqasida o'sha bolakay qo'lidan ushlab turibdi. Guvohlarning so'zlab berishicha voqea 17:00 atrofida 21 iyul kuni sodir bo'lgan. O'sha gazelchilar, brigadirlar mardikor ayollarni olib ketish uchun kelgan paytida qanaqadir o'sha ayollar o'rtasida ziddiyat kelib chiqqan. O'sha ziddiyat tufayli mana shunaqa voqea ro'y bergan va bundan o'sha avtomobillar ham zararlangan. O'sha ayollar avtomobil oynalarini tosh bilan urib to'kib tashlaganini so'zlab berishdi. Samarqand tumani Yangiariq mahallasi hududida joylashgan aylanma yo'l yoqasi azaldan mardikor bozor bo'lib kelgan. Bir tomonda erkaklar, bir tomonda ayollar yo'l chetida turishadi. Erkaklar turli og'ir ishlarga jalb qilinsa, ayollar asosan qishloq xo'jaligi ishlari, tozalash, supur, sidir va hokazo yumushlarga olib ketilar ekan. Ma'lum bo'lishicha, pastdarg'omlik yigitlar ertalab gazel mashinasida qishloqlardan yosh qara ayollarni shu yerga kunlik ishga olib kelib, kun qorayganda olib ketishar ekan. Ular brigadir deb atalar ekan. Brigadirlar orasida ayollar ham bor. Janjal shu yerdagi mardikor ayollar guruhi ichidagi kelishmovchilikdan kelib chiqqan. Asli pastdarg'om tumanidan bo'lgan kimyogarlar qo'rg'onida ijara uyda yashovchi Sh.I. va Xi ismli 33 va 25 yoshli opa-singilni go'yoki o'sha gazelda ayollarni olib keluvchi brigadir ayollardan biri haqorat qilgan. Janjal gazellar turgan joygacha super yo'li yonidagi qarshi stoyankasida ro'y bergan. Mardikor bozorda shu uyda uborkalarga, pasuda yuvishlarga, to'y marakalarga chiqamiz. Bir kun ish bo'lsa, 10 kun ish bo'lmay qoladi. Kvartirada turamiz, bola boqaman, 7 yoshar balam bor. Qayerga borsam maktabga olmayman deydi. Bacha pul olmayman, yordam puli uchun menga chiqmaydi. Janjal shu suvishdan chiqdi, inangligidan boshlandi. Shu men ham qarab turmaymanku. Internetda do'pposlanayotgani tasvirlangan opa-singillar qarshi stoyankadan tosh olib, ikkita gazelning oynalarini to'kib tashlashgan. Gazel haydovchilaridan biri va dastlab o'sha yerdagi janjalni ajratishga uringan yigitcha o'zlariga yopishayotgan opa-singillarni itarib tashlab, so'ng haqorat eshitgach, ularni ura boshlagan. O'sha kuni bu yerga bizlar kelit bilan odam tashlaymiz, olib ketamiz. Shu yerga mashinani qo'yib, odamlar mindirayotdik. O'sha ayollar kelib qoldi. Chaqir, chaqir, majara, bitta ayol kishini sudarib taylar. Kimza ayirdikda keyin, bo'ldi qiyna majara qilmanglar dedikda kimza chiqdik. O'sha mashinaga kelib minaman deganimcha, mana buni oynalarni urib, mana bu tipasini pachoq qilib taylar mashinada. Tosh bilan urib, qo'lda ham lopatka bilan o'sha yerda nima deydi, qurilish ketyapti. O'sha qurilish lopatkasi, keyin profil bilan urib, ha oldi laboydi. Mana bu orqa laboydi, mana bu yonbosh laboylarni sindirdi. Mana buni Rossiyadan buyurtma olib keltirdim. 5 million 800 mingga mana buni o'zimizda makronkada yasattirdim. Usta haqqisi, usta haqqisi bilan 9 million qancha berdimda? Oldiga keyin laboy, oldidagi laboyni xo'jangiz olib berdi. O'sha yerda keyin men mashinani bu yoqqa chiqarganimdan keyin juda haqorat qilib, so'kinib, har narsa deb yana mashinani ichida ayollarga tosh otgandan keyin
Bordim daki men uni tar vardim. Bor narqqa yo'qodim daki tar vardim. Tar o'rganimdagi bittasi kelib o'sha ayamga tarmashdi, topas. Ayamga tarmashgani qo'ch ayamni tort qo'lingda dedim. Unisiga ko'raga tegdi. U mana yeyishgan bo'lsangda meni moshinda emas-ku ayol dedim. Meni moshinda ayol bo'layotgan bo'lsa, moshinda qara nima qildilar endi? To'lamaymiz dedi. To'lash imkoniyatimiz yo'q dedi. Alajim yo'q. Men o'zim kistamdan olib qo'ydim. Haydovchining aytishicha, Gazel mashinasi oynalarini almashtirish unga 9 million 600 ming so'mga tushgan. Hozir minibuslar surishtiruv ishlari tugagunga qadar jarima maydonchasiga kiritib qo'yilgan. Shu Gazelda ishga kelaman-da. Birga ishlaymiz. Ha, birga ishlaymiz. Kelaman, keyin ana o'qigandan keyin boya opa singillarda to'shotdi Gazelga. To'sh o'tgandan keyin sindi, nimaga sindirasan dedi-dagini chiqdi oldiga. Oldiga chiqqandan keyin va opa singillar ich olgan edi, yopishdi Gazelda egasiga ana o'qildi-dagini kiyimlarini yirtib tayladi, keyin bizlar bordik. Ichkanligi bilinib turgan edi. Ajratdik bizlar, ajratgandan keyin sharda opasimi to'shga enkaydi-dagini shu Gazelda egasini orqa anonsidan urmoqchi edi. Bizlar qo'lidan ushladikdan tosh topib tayladik. Sharda bizlar durib tashadi. Haqorat qilyapti. Urayotgandan keyin bizlar ham shu ani o'zimizni himoya qilish uchun oyog'imga tarmashidan tishlab tayladi. Sharddan keyin urib tayladik bizlar. Bugun voqea shu. Asosiy ishlaring shu gazel bilan borib, shu kunlik ishga shu yerda ayollarni yollab qanaqadir bir ish obyektiga borib tushirasizlar, to'g'rimi? Janjal nimadan kelib chiqdi? Mosh shu brigadir deyapsizlar, ular shular bilan kelishmay kunlarni mindirganlaring uchun bo'ldimi? Yerda bitta qizni sochidan tortibmi, bizlar ishdan qaytayotgandik, sochidan tortibmi, bitta qizchani urib yotgan ekan. Hamma ana o'qib turib, to'planib, ana o'qib, hech kim, ha, shu ayollar urib yotgan ekan, bir-birini shu qo'liga olib turib urib yotgan joyda, keyin hech kim ajratgani yo'q edi. Keyin bizlar ajrat degan o'qildikdagini, ana shu yerdan men tayoq yib qoldim-da. Nimaga ajratasan, sharda 5-6 kishi bo'ldikdagini ajratdik. Boya qizchani qutqarib yubordik. Endi u qizchani tanimaymiz. U qayerga ketdi, nima bo'ldi? Yaqa bizlar ana qildidagini, tosh oldidagini hammani quvdi, hamma qochib ketdi. Qochib ketgandan keyin kelib turib, keyin bu stankaga kelyaptidan keyin hammani gazelni birma-bir qo'yib, sen shu qizlarni yashirding deb turib, hammani asabiga o'ynab, hamma bilan janjal qilib ketyapti. Ikkinchi avtomashinaning egasi ham hech qanaqa janjalga aralashmagan bo'lsa-da, uning mashinasi ham zararlangan. 4,5 ish bilan harakat qildik-da. Ikkita mashinani jabrlayapti-da bular. Ikkita mashina oynasi sizlarga. Ha. Faqat jim o'tirib jabrlayinchi, biz faqat ikkita oynamiz deb tashladi. O'rnatgan voqeangizni ko'rdingizmi? Avlat deb ko'rdingizmi? Yo'q, ularni yo'qda uchpas biz mashinani olib chiqib ketdim-da men senga. Do'poslangan opa Sh.I. o'sha kuni pivo ichganini tan oldi. Agar brigadir ayollardan biri kelib uni haqorat qilmaganida urush chiqmasligini aytdi. Unga ko'ra brigadirlar ayollarni arzon garovga ishga jo'natishadi. Boz ustiga ulardan kishi boshiga 15 ming so'mdan haq ham olishadi. Bular esa kunlik ishda ayollar kamida 100 ming so'm topishi kerakligi uchun kurashishadi. Yosh qizlarni olib keladi. Yosh qizlarni ish bilan nima qiladi? Ishlasa ishlamasa qizlardan 15 mingdan 20 mingdan pulini oladi kechga. O'zining haqqini kuniga. Opa singillar o'zlariga yaqin bir ayolning 4 va 1,5 yashar bolasiga ham qarashar ekan. Opasi hech joyda o'qimaganman, maktabga ham bormaganman hatto, dedi. Kvartirada turamiz, bola boqaman, 7 yashar bolam bor. Qayerga borsam maktabga olmayman, dedi. Bacha pul olmayman, yordam puli ichini menga chiqmaydi. Men o'zida ham maktabda o'qimaganman aka. Ta'limim yo'q meni. Vobshe o'qimaganman, meni olmagan maktabga. Yerda cho'zilib yotgan va tepasida yosh bola turgani tasviri tarqalgan ayol singlisi bo'lar ekan. U ancha bosiq ekan. Bola o'ziniki emasligi, lekin u bolani 5 oyligidan buyon o'zi qarab katta qilib kelayotganini aytdi. Opa singil birovning bolasi bo'lgan o'sha go'dak aka-ukalarini tuman ichki ishlar bo'limiga ham olib kelishgan ekan. Bolachalar qarayman. 10 kun qoldi, o'zi kvartiradan chiqarish kerak bizlarni. Kvartira izladik, zo'q bo'ldim chiqini. Keyin janjal bo'ldi, buni o'rtasiga tushib o'zim tayoq yib qoldim. Shu yerda videoga tushgan odam menman. Ha, cho'zilib yotgan meni urib tashladi. Men hech kimga neta gapirmadim, yo biro men ham gap olana qilmaganman eskidan. Men sindirganim yo'q mashinada oynasini. Men buni 4 kishi urayotganda kelib qoldim. Da? Agar bizlarni shu ish manam ta'minlasa, bizlarga shu vatan bersa, biz minoqa ko'chalarda urush qilib, bitib hammadan tepki yib, tayoq yib yurmaymiz. Mani mash bolani 5 oylik vaqtidan beri qarayman, 2 ga kirgizdim. Turmushga chiqmaganman. Mash manam avaro.
Singlimni bolasi birga yashaymiz. Ta'minotim yo'q. Kvartira pul topish uchun chiqamizdi ko'chalarga. Ular o'zlarini do'pposlagan yigitlarga da'volari yo'qligini ham aytishdi. Yo'q, davom yo'q, endi bitta eldanmiz endi. Ha. Hozir yarashdingmi ularga? Yarashdik, davom ham. Biz Mardikor bozorga borganimizda o'sha yerda kundalik ish axtaruvchi ayollardan biri bo'lib o'tgan janjalni quyidagicha sharhladi. Bu yerda brigadir 1000 ta, 100 ta emas. Nima ish qiladi brigadir? Va brigadir mana lazerlarga, mana odamlarga, akkila avtobusga odamlar akkilatdan 15 mingdan beradi, fermerlarga beradi. Qay bizlar ham non yeyishimiz kerak. Bizlar ham ovqat yeyishimiz kerak. Bitta bu puli borlar yashay beraman bu dunyoda. Kep ichalar nimaga o'tiradi? Bitta qanchiq keladi bunday kelib qayta. Qanchiqlar dedi. Sen nima deyapsiz desan dedi. Opa-singillar orqasidan quvib boradi. U brigadirning odami bo'ladi. U anoqa kirib oladi ichiga. Ke iroda degan brigadir bularga opa-singillarga aytdi, "O qanchiq qosh" dedi. Nimaga meni da anomni gazelimda san dedi. Opa-singillar vijdoni qo'y. Bitta erkak chiqadi, bu kishida erkak. Deb uraman uni, enasini so'gadi. Bular yopishadi. Hamma tomoshabin bo'lib qarab turadi yiga. Men yo'q edim, shu kun ishga kelmayman. Key uradim ularni. Endi bular alam qilgandan keyin uradi, gazelni oynasini sindiradi. Opa singillar bu singlisi kelib opani ajrataman deganda ikkita erkak kelibdan tevalab tashlaydi. Mana videoga chiqqan-ku. Opa, bitta shu brigadir degan narsa deyapsiz-ku. Ha, shu brigadir kim o'zi? Nima bu? Mana Iroda bor bu yerga, Zamira bor, Fatma Zuhrasi bor. Ular ham go'r ayollar emas. Ular ham yaxshi ayollar emas. Aslida ishga chiqqan ayollarni ishga borib joylashtirib ishga pul beradi. Qishloqdan terib keladi, qishloqdan. Ha, endi bular zo'ru, bizlar nima? Mayli, men aytaman. Men qilaman lekin. Meni yerim yo'q. Qilaman, menga ham davlat shunday sop bersin. Nima deydi? Ishga qo'ysin, ishlayman. Ha, lekin bular nima? Brigadirlarning puli ko'paygan-mi? Uchastkovoylar brigadir taraf bo'ladi, hokimiyat brigadir taraf bo'ladi. Nima qilayiq bizlar? Bizlar opa singillarda ayib yo'q, unday qilmasin. Ular bo'lmasa, yerda ketadi. Aka, bizlar ham o'zbek ayolimiz. Bizlarga ham korxonaga ish bersin, ishlaymiz. Mana shu qanchiqlardan zo'r ishlayman. Ayol qari bo'lsam ham. Bular bizga boramiz oldiga, brigadirlar aytdi, "Bular ishlamaydi, qarib qolgan." dedi. Nima keragi bor? Opiyosin, mana shu uchastkovoylar ikki tarafga birga tursin. Bunga ham yon bo'lmasin, bunga ham yon bosmasin. Opa singillar bilan suhbatlashgan viloyat hokimining xotin-qizlar masalalari bo'yicha o'rinbosari har qanday holatda ham ayollarni bu tarzda kaltaklanishiga yo'l qo'yish mumkin emasligini ta'kidlab, ularni ish va uy-joy bilan ta'minlash masalasida yordam qilinajagini aytdi. Mana Samarqand viloyati, Samarqand tumanida bo'lgan voqealar bo'yicha ikkita ayolning erkaklar tomonidan kaltaklanishi mana videosi ijtimoiy tarmoqlarga chiqdi. Fuqarolar o'zlarining fikrlarini bildirib yozishyapti. Mana shu holat yuzasidan kaltaklangan ayollar bilan hozir gaplashib, suhbatlashib, tergov jarayoni ketayotgan ekan, hamma ma'lumotlar bilan tanishib chiqdik. Aslida olganda, haqiqatan ham bu ayollarimiz hozirgi vaqtda rasmiy ishlamaydigan, mana shunaqa norasmiy ishlar bilan shug'ullanib kun ko'radigan ayollar ekanligi aniqlandi. Samarqand shahrida ijarada turib, bu Samarqand tumani hududida mana shu voqea bo'lyapti. Endi albatta, mana shu erkaklar bilan oralarida kelishmovchilikning kelib chiqqanligi juda bir noxush holat shundan iboratki, bu yerda erkaklarning shu ayolsiz kaltaklagani. Nima bo'lgan taqdirda ham, kelishmovchilik bo'lgan taqdirda ham erkaklarning mana shunaqa bu ayollarni kaltaklashi men buni zo'ravonlikdan boshqa narsa emas. Albatta qonun bor, qoida bor. Shuni ichki ishlar bilan birgalikda, o'sha kelishmovchiligini mahalla bilan, jamoatchilik bilan qolaversa, mana bizning tashkilot bilan birgalikda buni hal etish mumkin edi. Shu yo'llari bor edi. Shuning uchun men o'zim shaxsan shu oila va xotin-qizlar bo'lim boshlig'i sifatida qoralayman. Mana shu erkaklarning, mana shu ayollarni kaltaklagan erkaklarga nisbatan juda bir nafratim oshdi. Ikkalasini ham opa-singillar ularni hozir bandligi bo'yicha gaplashib oldik. Mana ichki guruh tuzilib, viloyat prokuraturasidan vakillar kelishdi, ichki ishlar boshqarmasidan, bandlik boshqarmasidan. Ularni bugunning o'zida mana ishga joylashtirib, joylashtirish choralarini ko'ryapmiz. Bularni mana mono markazimiz bor. Mana o'sha mono markazda
parallel holatda bu yerda o'qitib, ish bandligini ta'minlab qolaversa, mana shu o'ylab ko'ramiz. Daftarlardan to'g'ri keladigan daftarga kiritib, mana temir daftarga bularga joylashtirish, yordam berish choralarini ko'ramiz. Shu bilan birga uy-joy muammolari ham bor ekan, shu uy-joy muammolarini hal qilishga men o'zim shuni nazoratga olaman. Mana shu Pastqarg'on tuman hokimiyati bilan, hokimligi bilan birgalikda uy-joy muammolarida ham yordam qo'lini cho'zamiz. Ammo bunda yordam ko'rsatilishiga opa-singillar ishonqaramay turishibdi. Xalq qayerga qarayapti? Ayollar hammasi mardikor bozorda. Qiynalib ketdik bizlar ham. Bizlar ham bola chaqa bag'ishimiz kerak-ku. Ta'minlayman dedi, ta'minlamaydi baribir. Qirq gap bo'ladi. Hech nima bo'lmaydi, qirq gap bo'ladi. Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimi voqea yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilayotganini ta'kidlab o'tdi. Ushbu holat yuzasidan Samarqand tuman ichki ishlar bo'limi mas'ul xodimlari tomonidan o'sha fuqarolar sud tibbiy ekspertizadan o'tish uchun yo'llanma berilib, hozirgi kunda tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilyapti. Sud tibbiy ekspertiza natijasi bilan fuqarolarga nisbatan tegishli tartibda choralar ko'riladi. Samarqand Qarshi trassasi bo'yidagi Mardikor bozorida ro'y bergan janjalning tafsiloti shu. Janjalning tub mohiyati yetishmovchilikdan kelib chiqqan. Ro'zg'ordagi yetishmovchilik, ishsizlik, nozik xilqat bo'lgan ayollarning yanada xo'rlanishiga sabab bo'lmayaptimi? Har qanday vaj korson bo'lmasin, ayollarni ko'chada hammaning ko'z o'ngida samasud qilib kaltaklash o'rinlimi? Qolaversa, bu manzilda kuzatilayotgan muammolarni yechishning qandaydir imkoni bormi? Mardikor bozorga borishni taqiqlab qo'yishdan boshqa, albatta. 3 yilcha avval Samarqand shahridagi Sadriddin Ayni ko'chasidagi tartibsiz Mardikor bozor, odamlarning mulki sinos qilinib, vaqtinchalik ish bilan ta'minlash mehnat bozori barpo etilishi ortidan kelib chiqayotgan nohaqliklar haqida yozgan edik. Xo'sh, bu ishlar oxirigacha yetkazildimi? Yetkazilgan bo'lsa, nega hamon Mardikor bozor bilan bog'liq muammolar bo'y ko'rsatmoqda? Bu savollarga tushunarli qilib javob bera oladigan odam bormi Samarqandda?